Hadi. Aynı dakikalarda Axborot va Ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida unda Toshkent shahrida jamoat transporti tizimidagi muammolarni bartaraf etish bo'yicha tuzilgan idoralararo tezkor shtab faoliyati xususida ma'lumot beriladi. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan Toshkent shahrida jamoat transporti tizimidagi muammolarni bartaraf etish orqali aholiga qulay transport xizmat ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha 2022-yil 14-dekabrda tuzilgan idoralararo tezkor shtabi tomonidan muammolarni bartaraf etish bo'yicha tunu kun chora-tadbirlarni amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Bugunga qadar avtobuslar sonini ko'paytirish uchun vazirlik va idoralardan qo'shimcha 55 ta idoraviy avtobus vaqtincha jalb etildi. Sam avtozavodidan 178 dona yangi avtobuslar olib kelindi. Har kuni yo'lovchilarni tashishga jalb etilgan avtobuslar soni kunlik o'rta hisobda 1070 taga yetkazildi. Natijada avtobuslar harakatlanish oralig'i 10 daqiqagacha qisqardi. Tirband yo'nalishlarga 80 dona avtobuslarni qo'shimcha jalb etish imkoniyati yaratildi. Avtobus saroylari Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya va Favqulodda vaziyatlar vazirligiga biriktirildi. Fuqarolar orasida olib borilgan targ'ibot ishlari orqali tadbir boshidan 1042 nafar fuqarolar haydovchi sifatida ishga joylashish xohishini bildirgan bo'lib, o'tkazilgan tanlov va tibbiy ko'rikning ijobiy xulosasiga binoan 655 nafar D va Y toifali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan yangi haydovchilar ishga olindi. Avtobus yo'nalishlarida yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq 86 ta kamchiliklar aniqlanib, 85 tasi bartaraf etilib, 916 kilometr yo'l chiziqlari yangilanib, qo'shimcha 157 dona yo'l belgilari o'rnatildi. Tirband 5 ta ko'chalarda avtobuslar uchun alohida yo'laklar ajratilib, barcha zaruriy yo'l chiziqlari va yo'l belgilari bilan qayta jihozlandi. Yo'laklar Yunusoboddagi Amir Temur va Rixsili, Miroboddagi Farg'ona yo'li, Shayxon Tohirdagi Alisher Navoiy va Bektemirdagi Bektemir Shoh ko'chalarida tashkil etilgan. Shuningdek, avtobuslar uchun alohida yo'lak tashkil etilgan Amir Temur va Rixsili ko'chalarining yo'l qatnov qismiga jamoat transportini erkin harakatlanishini ta'minlash maqsadida avtobuslar bo'lagini ajratib turuvchi 1-1 yo'l yotiq chizig'i yoniga 836 dona maxsus to'siqlar fishkalar o'rnatildi. Mazkur A yo'laklarga 55 ta intellektual video kamera o'rnatilib, yengil avtomashinalar belgilanmagan joylarda to'xtab turishi, avtobuslarning harakatlanishiga to'sqinlik qilish holatlariga barham berilmoqda. Bunday joylarda yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermaslik sharti bilan yo'lga chiqish qatnov qismining chetki o'ng tomonida yo'lovchilarni chiqarish va tushirish uchun bu bo'lakka o'tishga ruxsat etiladi. Bundan tashqari, ushbu yo'laklardan tezkor va kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifasini bajarish vaqtida ko'k yoki qizil, ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi mayoqchalar yoqilgan holda harakatlanayotgan transport vositalari ham yurishi mumkin. Yo'nalishli transportlar harakati uchun mo'ljallangan tasmalarda harakatlanish yoki to'xtash bilan bog'liq qoidalarni buzgan haydovchilar uchun javobgarlik belgilangan. Ob-havoning anomal sovib ketishi sharoitida aholiga sifatli jamoat transporti xizmatini ko'rsatish bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirildi. Avtobuslarning yo'nalishda yuzaga kelgan nosozliklarni tezkor bartaraf etish maqsadida 24 nafar texnik xodimlardan iborat jami 8 ta brigadalar tuzilib, ularga shatakka olishga mo'ljallangan 16 ta maxsus texnik yordam avtomashinalari biriktirildi. Yo'nalishlarda nosozlikka uchrab, avtosaroyga qaytadigan avtobuslarni tezkor almashtirish maqsadida jami 39 ta avtobuslar zaxirasi yaratildi. Anomal sovuq sharoitida zaruriy hisoblangan 315 litr antigel, 2860 litr antifriz hamda 150 litr texnik spirtli suyuqliklari avtosaroylarga tarqatildi va hozirda 300 litr antigel, 1000 litr antifriz hamda 120 litr texnik spirt, 5000 litr dvigatel moyi suyuqliklari zaxirasi tayyorlab qo'yildi. Shuningdek, 175 ta shinalar, 142 ta akkumulyator va 2998 ta boshqa turdagi ehtiyot qismlar zaxirasi yaratildi. Muammolarni aniqlash va kompleks bartaraf etish choralarini ko'rish idoralararo tezkor shtabi tomonidan har bir avtobus saroyi kesimida davom etmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat, davom etamiz.